Albatta, dünyada koronavirusga chalinish darajasi hali juda yuqori bo'lib qolmoqda. 12 mingdan ko'proq yurtdoshlarimiz chet elda og'ir ahvolda qolganini inobatga olib, fuqarolarimizni hozir olib kelish jarayoni boshlandi. Ming afsus, kelganlardan ko'plari kasallikka chalinganligi aniqlanmoqda. Ona o'zlaring bilasizlar, boshqa davlatlarda ham vaziyat og'ir. Shuning uchun har bir rayonda rahbari, korxonaning rahbari, ayniqsa viloyat sektor rahbarlari ogoh bo'lishi kerak. Albatta, biz o'tgan safar kelishganimizdek eng katta masala iqtisodiyotni tiklash. Hamma qilgan choralarimizning natijasi pravort maqsad iqtisodiyot tiklab, odamlar ish bilan ta'minlanib, oyligini, pensiyasini olishi o'z maromida bo'lishi kerak. Sekin-sekin iqtisodiyotimizni tiklash bo'yicha qaror, imkon, preferensiya, aylanma mablag' va hokazo hamma soha bo'yicha choralar ko'rdik. Endi eng katta masala har bir rayonda viloyatning hokimi ishlamagan korxonalarni yoki 100% ishlab ketmagan korxonalarni borib, iqtisodiy kompleks rahbarlari bilan birgalikda ko'rib, gaplashib, nima muammong bor deb aytishi shart. Mana shunda tezroq iqtisodiyotimiz oyoqqa turib boshlaydi. Yana bir marta qaytaraman. Karantin davrida yashash, ishlashga o'rganishimiz kerak. Karantin normalariga qarab maskalarni yechishgali hech kim ruxsat bergan yo'q. Jamoat transportiga ruxsat bermayapmiz. Hali xavf-xatarimiz juda katta bizda. Har bir davlat o'zini choralarini ko'rmasa, natija mutlaqo bo'lmaydi. Mana shuni hamma bilish kerak. Karantinni normalarga e'tibor berib, iqtisodiyotni tiklash kerak degan vazifa qo'yilyapti. Bu sharoitda yashashni ham, ishlashni ham o'rganishimiz kerak. U faqat bizga foyda bo'ladi. Haftada 3 marta har bir sektor rahbari tadbirkorlarni qabul qilish kerak. 100% shu tadbirkorlarga sharoit yaratish uchun kredit ham beradi, solig'ini, misol uchun bitta katta korxona aytsa-ki, men 50 ta odamni ishga olaman. Menga palon solig'imdan 2 oyga cho'zib beringlar. Bankirga aytsa, menga palon million so'm aylanma mablag' berib turinglarsa, hech qanday masala yo'q. Cho'zamiz, kredit beramiz. Eng katta masala mahsulot chiqarish, ish bilan ta'minlash. Kechagi talab bilan bugungi talabni tenglashtirib bo'lmaydi. Zamon har soatda yangi choralar qabul qilishga majbur qilyapti. O'zini o'zi band qilayotgan qo'lida hunari va kasbi bor fuqarolarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ularga munosib sharoit yaratish maqsadida mutlaqo yangi tizim joriy etamiz. Ya'ni sartarosh, etikdo'z, novvoy, temirchi, duradgor, tikuvchi, taksist, tarjimon, dizayner, kompyuter dasturchisi kabi 60 dan ziyod o'zini o'zi band qilgan kasb egalari daromad solig'idan ozod qilinadi. Nimaga desangiz, ular o'zini ham boqayapti, boshqalarga ham ish beryapti. Juda ko'p o'yladik, bu joylarda ish bilan ta'minlashga katta ko'mak beradi. Mazkur imtiyozdan foydalanish uchun telefon orqali soliq idoralarini xabardor qilish kifoya. Kelish kerak emas, yozish kerak emas, odam omili yo'q. Faqat telefon qilib, soliq idorasiga "Men shu ishni boshladim" deb qo'ysa bo'ldi. Xususiy tadbirkorni qo'llab-quvvatlamasak, rivojlanishimiz bo'lmaydi.